Hormanglar, yaxshimisizlar? Yaxshi. Boltaboy O'rmonov qarshingizda. Bugundan e'tiboran sizlarning direktoringiz bo'lib hisoblanaman. Hurmatli xodimlar, men sinab olishim kerak. Ishni boshidan savollarim bor, javob berasizlar. Hop. Masalan, siz masalan 2 kara 2. 2 kara 2 to'g'ri, xo'jayim. Iltimos, xonani bo'shating. Siz singlim 2 kara 2. 4. Iltimos, siz ham bo'shsiz. Ha, uka, siz malla sochli. Ha. Ha. 2 kara 2. 4 bo'ladi, 4 xo'jayin. Siz ham bo'shsiz. Ha, siz ukajon. 2 kara 2. Siz ham bo'shsiz. Hammangga, ha, siz uka, siz. Xo'p, salom alaykum. Siz. Ha. 2 kara 2. 2 kara 2 xo'jayin nechi bo'lsin? Siz qoling, qolganlar xayr.